yurtimizda havo haroratining keskin pasayib ketgani munosabati bilan yo'llarda harakatlanish qiyinlashgan va ayrim hududlarda qor ko'chkilarining xavfi bor shu bois favqulodda vaziyatlar vazirligi bunday vaqtlarda ogoh bo'lish haqidazarur zaruriy zaruri tavsiyalar berdi havo haroratining pasayishi munosabati bilan favqulodda vaziyatlar vazirligi mutaxassislari is gazidan zaharlanish holatlarining oldini olish va ogohlikka chorlash ishlarini kuchaytirilgan tartibda olib bormoqda shu kungacha to'rt millionga yaqin yakka tartibdagi xonadon va ko'p qavatli uylarda profilaktik tadbirlar amalga oshirildi uyma uy yurish orqali favqulodda vaziyatlar vazirligi mutaxassislari aholiga is gazidan zaharlanish yong'in va gaz havo aralashmasining chaqnash xavfi to'g'risida batafsil ma'lumotlarni o'zida aks etgan buklet va eslatmalar tarqatmoqda shu bilan birga ushbu xavfli hodisalarning oldini olish bo'yicha zarur ko'rsatmalar ham berib kelinmoqda isitish mavsumida fuqarolarni barcha ehtiyot choralarini ko'rishga va hech qanday holatda xonada is gazi to'planishiga yo'l qo'ymaslikni so'raymiz ayni vaqtda qamchiq dovonida ham profilaktik tadbirlar jadallik bilan olib borilmoqda yo'l transport hodisalari va boshqa noxush vaziyatlarning oldini olish maqsadida favqulodda vaziyatlar vazirligi rahbarligida ixtisoslashtirilgan xizmatlar tomonidan barcha zarur chora tadbirlar tashkil etilgan xususan muzlamalarning oldini olish maqsadida avtomobil yo'liga qum tuz aralashmasi sepilmoqda shuningdek qamchiq maxsus qidiruv yong'in qutqaruv boshqarmasi xodimlari kuchaytirilgan tartibda xizmat olib bormoqda